AQShdagi milliarder bankrot bo'ladi, nol darajasiga tushadi. O'shanda hamma milliarder do'stlari uni taklif qilib, kechki ужин ga taklif qilishganda aytishadiki, "Qani gapir", deydi, "gapir. Kambag'allik bu nima?" deydi. "Man вот nol darajasi, kambag'al bo'lish bu qanaqa ekan?" deydi. Milliarder odamga, anu milliardlari bor odamga kambag'allikni his qilish bu qanaqa ekan deydi. "Bizga bu yot narsa. Biz hech qachon nol darajasiga tushmaganmiz. Biz hech qachon pulsiz qolmaganmiz. Каково это? Как это быть бедным? Как это?" deganda, u erkak o'tiradida, o'shanda qarzga olingan sigarasini gapirib beryapti. O'zini og'zidan, tilidan yozilgan maqolani o'qigan edim. "Do'stimdan qarzga olingan sigarani", deydi, "mazza qilib chakib", deydi, "o'sha payt aytdim, kim sizlarga aytdiki, man kambag'alman deb? Kim? Kim sizlarga aytdi, что man noldaman? Man hozircha shunchaki shu holatdaman, xolos. Man judayam boy odamman va man hech qachon kambag'al bo'lmayman, chunki manda tajriba bor va mana shu tajribam bilan man boshqatdan oyoqqa turib, yana o'sib ketaman. Chunki bu tajriba hech kimda yo'q, manda esa bor", deydi-da. Shuning uchun ham molu dunyoga, boylikka ishonib qolish ham ish emas. Agar odamni o'zida mana bu yerida tajribasi bo'lsa, kallasida bilimi bo'lsa agar, u бесценный odam bo'ladi. Поэтому hozirgi vaziyatingizda ham qanaqadir qiyinchilik bo'ladimi, pulsizlik bo'ladimi, boshqa, bilingki, bu shunchaki vaqtincha. Sizda tajriba bor va siz bilingki, shu tajriba bilan siz дальше tepaga chiqib olasiz.